jahon adabiyotlarini sevib mutolaa qilaman. Shu adabiyotlar ichida menga eng yoqqani Robert Kiyosakining Boy ota, kambag'al ota kitobidir. Mazkur kitob eng mashhur moliyaviy savodxonlik haqidagi kitoblardan biri hisoblanadi. Uning muallifi Robert Kiyosaki millionlab insonlarning pul haqidagi fikrlarini o'zgartirgan. To'laqonli hayotni qanday qilib yaratish mumkin? Keling, ochiqchasiga gaplashamiz. Kambag'al va o'rta aholi pulga ishlaydilar. Boylar pulni o'zlariga ishlashga majbur qiladi. Noto'g'ri fikrlash pul hamma muammolarni hal qiladi deb o'ylashdir. Nima uchun kambag'al insonlar yil o'tgan sayin kambag'allashib boradilar? Kambag'allik botqog'idan chiqa olishmaydi. O'zlaridan keyin farzandlariga faqatgina qarzlarini qoldiradi. Boy insonlar esa yillar o'tgan sayin boyib boradi. O'z kelajak avlodlarini ham ta'minlab boradilar. Bu kitob Robert Kiyosakining ikki otaga ega bo'lgan bolalik chog'lariga bag'ishlanadi. Uning o'zining otasi aqlli va ziyoli bo'lishiga qaramasdan moliyaviy jihatdan muammolari mavjud bo'lgan. Ikkinchi otasi esa uning eng yaqin do'stining otasi bo'lib, u hattoki 8-sinfni yakunlamagan bo'lishiga qaramasdan Gavayidagi eng badavlat insonlardan biri bo'lgan. Robertga ikki ota qaramog'ida yashash omad keltirgan. Chunki ikkita otasining ham o'ziga xos dunyo qarashiga ega bo'lgani Robertning hayotiga o'ziga xos ta'sir o'tkazgan. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Boy otalar o'z farzandlariga kambag'al otalar o'rgatmaydigan nimalarni o'rgatishi mumkin? Kambag'al insonlar faqatgina o'z maoshlarigagina kun kechiradilar. Boy otam menga "Men buni qila olmayman" degan so'zni aytishni taqiqlagan. Uning o'rniga qanday qilib pul topishni aniqlab oldirdilar. Kambag'al otam menga eng yaxshi kompaniyani topib, unda ishlash uchun bilim ol derdi. Boy otam esa eng yaxshi kompaniyani topib, uni sotib olish uchun bilim ol derdi. Kambag'al otam, mening boy emasligimga sabab sizlarning, ya'ni farzandlarimning borligidir desa, boy otam esa mening boyligimning sababi farzandlarimning borligidir deganlar. Eng ajablanarlisi shundaki, kambag'al ota bot-bot "Men hech qachon boy bo'lmayman" deb takrorlagan va u haq bo'lgan. Badavlat ota esa doim "Men boy bo'laman" deb ta'kidlagan. U ham haq edi. Chunki u inqirozga uchragan vaqtda ham o'zini badavlat deb hisoblagan. U inqirozga tushish bilan kambag'allikning farqi bor derdi. Chunki inqiroz vaqtinchalik, kambag'allik esa doimiydir deganlar. Bularning barchasi oddiy. Aslida kambag'al ota o'zining fikrlari bilan harakatlari natijasida kambag'al bo'lgan. Xulosa o'rnida shuni aytishimiz mumkinki, insonning asosiy to'siqlari haddan tashqari qo'rquv va ishonchsizlikdir. Javobni bilgan, ammo uni aytishdan qo'rqqan o'quvchilarni ko'rish qanchalik achinarli. Ko'pincha dunyoda aqlli insonlar emas, balki jasur insonlar muvaffaqiyat qozonadilar. Robert Kiyosakining Boy ota, kambag'al ota kitobi muvaffaqiyatli va boy bo'lishni istagan har bir kishi uchun eng yaxshi manba hisoblanadi. Bu kitob bolalarning eng asosiy o'qituvchilari bo'lgan butun dunyodagi ota-onalarga bag'ishlanadi. O'qing, fikrlang, muvaffaqiyatli va albatta boy bo'ling.